Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Akalar, ukalar, biza comeback qaytdik YouTube'ga va nihoyat biza katta video olishga qaror qildik va biza 11 200 ga mana bu oq Ultimate'ni open case qilamiz bugun. Xo'p, ko'pdan beri video qo'ymadik, pranklar olmadik. Bu yog'iga endi like, подписка bosib, qo'llab-quvvatlab, давай, aka, comeback qiling desanglar, biza comeback qilib, pranklarni qilib yorib yuboramiz, akalar. Bo'lmasam birinchi 60 yuztaga bir ikkita ochib ko'ramiz. Xo'p, nima beradi? Kupon. Yaxshi. Ikkita, uchta ochamiz и 10 taga to'ldirib bosaveramiz. Iloji boricha, akalar, mana shu 11 100 bilan biza Ultimate'ni bu yerdan olib ketishimiz kerak, olib chiqishimiz kerak akkauntimizga. Endi bilmadim. Omadga qaraydi baribir. Xo'p, birinchi o'ntaligimiz granatasi yaxshi. Granata чёткий. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Чёткий. Ha, монетка lardan ko'proq ko'proq berib yuborsa juda ham yaxshi bo'lardi, akalar. Монетка lardan berib tursa, biz tezda olardik o'zimizga kerak narsalarni. Xo'p, nima berdi? Nimagadir umuman omad kelmayapti. Xo'p, kirib chiqaylikchi. Типа taktika bu, taktika. Xo'p, keyingi o'ntaligimiz. Nimaga hali ham bironta монетка bermayapti bu, onang demagur, ey. Jo'rajon, berib yubor endi. Qani, go. Ultimate o'zini, lekin mana shu chapni nimani o'zidan chiqazib qo'ysak, вообще шикарный ish bo'lardi, akalar. Qani? Прицел, нормально. Agar оружие sini bersa, hozir qaranglar, mana buni qaranglar. Hop. Ana bo'lmasa. Монетка. Birinchi монетка miz. Hali yana 5 ta монетка kerak. Уже 100 ming yarmini ishlatib bo'ldik. Nimaga bermayapti bu? Ochilmayapti, что-то ochilmayapti, ochilmayapti. Akkauntimiz ochilmayapti, akalar bu. Bilmadim bu. Berarmikan bu, bermasmikan, onang demagur. Taktika kelaylik, taktika buni qaniydi mana bu yerlardan, типа personajni Vektor qilib olsa berardi-yu. Vektor tog'aga berishi kerak, akalar, Vektor tog'aga. Qani, go. Vektor tog'ani qo'li, mani qo'lim emas. MKni qo'li emas, Vektor tog'ani qo'li. Uni ё-моё! Voy jalla, пиздец нахуй. Vektor tog'ani qo'li вообще omadli keldi-yu, ha? Hey, lekin gap yo'q. Vektor bilan o'xshar ekan u. Уже uchta монетка bilan olib qoldik o'zimizga. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Чёткий ish bo'ldi. Ну, menda Scar bor-da bu. Ultimate'ni berib yubor mana shu yerda, onang demay. Ultimate'ni berib yubormasmikan, biladi. Mana buni 60 yuztaga bitta ochib ko'raylikchi. Nima berar ekan? Buni пропустить qani buni? E, пропустить qo'ymabdi, shunga пропустить qo'yish kerak edi. Ну, mayli, похуй, ketdi. Ya, Ultimate'ni chiqazish kerak, akalar, Ultimate'ni chiqazmasak bo'lmaydi. Уже 100 yimiz tugash arafasida. Ultimate'ni case'da olmasak bo'lmaydi umuman. 100 yimiz yetmaydi. Bo'lmasa qaytadan yana донат qilishimiz kerak. Qani, mana shu yerda ikkitami, uchtami berib yubor yoki Ultimate'ni o'zini berib yuborsa ham bo'ladi. Ye. O, yaxshi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Nechta bo'ldi bizda? Ikkita монетка hali. Ёбаный boboni. Tusharmikan, akalar? Nima deysizlar? Ultimate o'zini berib yuborsa, lekin вообще мощный ish bo'lardi, ha. Kuponini ham нормальный qilib bermayapti-da, buni nimaga. Like bosib turinglar, akalar, qo'llab-quvvatlab. Sizlar like bosmaganinglar uchun tushmayapti, buni nimaga. Biz streamlarni boshlaymiz, akalar, katta videolar, pranklarni boshlaymiz. Уже bu yog'iga. Endi nimaga hech nima tushmayapti? Yuzimiz tugay deb qoldi. Buni nimaga hali ham hech nima bermadi? Qani go, оружие berdim deb buni ziqnalik qilmagin, aka. Bundan gap bo'lmaydi, onangni buni bosish kerak, buni ber, bervor. Ya, bo'lmaydi, bu bo'lmaydi. Прицел ini ko'tingga tiqib qo'y, menga kerak emas. Qani go, ikkita ikkita berib yuborsin, mana shu joyda bitta emas, ikkita, tars qilib ikkita berib yubor. Voy, бля, нахуй kerak bular? Нахуй kerak bular, ey? Уже bo'ldi. Mana shu bilan oxirgisi bo'lishi kerak, yanglishmasam da. Bu garantdan berdi-da, buni garantdan berdi. Xo'p, bizaga hozir, ha, mana buni 150 ta qilsak yetar ekan, onangni nimaga, yana 17 ta. Qani go. Ya, bu kichkinasi-yu. Buni kattasini berib yubordim debman. Nima pul o'xshaydi bular, ey? Go, bular uchtaliklardan berib yubor, onangni nimaga, uchtaliklardan yoki bironta bir tushib bergan narsani bersa ham ko'paytirib berardi. Olishimiz kerak edi hozir buni. Qanday qilib bo'lsa ham olish kerak. Yobbani Bobomurod, hali ham yana 12 ta kerak, блядь. Menda bor emasmidi bu? Yo'q ekan. 150 ta qilsak beradi, beradi. Бля, UC'miz tugadi. Но, hozir men UC donat qilib olaman и video mana shu yerdan davom etadi 1 minut. Ha, bo'lmasam UC'ni ham donat qilib oldik, akalar. Bitta 10 talik ochamiz. Menimcha, o'shanda berib yuborsa kerak. Yo, bala, nimaga bermaysan? Nima qilaman buni? Ha, yana 4 ta так ikkitadan ikkitadan berib yubor, блядь, yana donat qilib yurmaylik. Bitta, bitta tushib bergan, блядь, mana bersang ham 3 ta bo'lib ketadi kuponim. Go. Заебал, yana donat qilish kerak. Yana yana donat qilish kerak. 1 daqiqa. Xo'p, donatni ham qilib oldik. Go, yana ikkitagina kupon kerak, ikkitagina. Bitta, yana bitta ol, bitta. Onang demagin, bitta yana o'shandan ber, boshqa narsa berma. Yo, блядь, yana краска ber, o'yin qilyaptimi bu? Ne, yana UC solamiz shekilli. Xo'p, akalar, bitta kupon kerak, bittagina berib yuborsa bo'ldi, bitta. Ёб твою мать, заебал, блядь, yana donat qildik, блядь, bitta kupon berib yubor, mana maydasidan. Ya, ko'tingga tiq buni, nima qilaman buni, jinni, jinni, berma buni. Bitta монетка. Yo, bitta монетка. Ha, mana nihoyat, заебал. Ha, qolgan yuziga ham ochib qo'yaveraylik. Endi endi uchta beradi, dindan qo'yib uch. Jinni ekan bu bola. Xo'p, mana bu yerdagi sovg'alarni olib olamiz и kerak emas. Bu nima bu? Ha, bu Xustim narsasi. Xo'p, material kerak, material обязательно kerak. Xo'p, mana bu yerdan, akalar, endi uchta kupon sotib olamiz. Чётки. Xo'p, bu yerdan почти hamma narsasini olibmiz. Bu yerdan, ha, ultimate, ultimate olsak, manimcha, nima deysizlar, ketdimi shuncha pulga? Va nihoyat ultimate'ni ham oldik, akalar. Mana ko'rishinglar mumkin. 12 100 ga olsanglar bo'lar ekan, open case qiladigan bo'lsanglar agar o'zinglarni akkauntinglarga. Ana bo'lmasam shu yerda open case'imiz oxiriga yetdi. Like, подписка bosib qo'ysanglar, men juda ham xursand bo'lardim. Shu yil oxirigacha 100 mingta bo'lishimiz kerak, akalar. Go!